tolibon tayin etgan hayat va namoyishchilar vakillari o'rtasida muzokaralar bugun ham uh, badahshonda davom etgan uh, biz bilan aloqada bo'lgan ishonchli manbalarning aytishlaricha e'tirozchilar uh, vakillari o'z asosiy talablarini shu tolibon hayatiga topshirgan qanday talablar topshirishgan tolibonga bu talablar talablarto'rt banddan iborat bo'lgan uh, namoyishchilarga qarata uh, o'q ochgan tolibon xavfsizlik askarlari aniqlanib mardimga topshirilishi asosi talabdir chunki mardim ularni o'zlari muhokama qilib ularni ikki yoshni o'limiga sabab bo'lgan shaxslardan qisos olishini aytganlar va ikkinchi talab ham ko'knor ekinzorlarini vayron etish uchun borgan kuchlarni mahalldan olib chiqish uchinchi talab ham ko'knor ekini evaziga badil tanishtirish hukumat hos hosildor mahsulotni tanishtirib mardimga yordam berish va eng e so'ng talab mana shunday e tangliklar paydo bo'lganda misol mardim o'z haqlaridan difo e etish uchun e'tiroz bildirish haqlari mardimga berilishidir tolibon hayati bu talablarni qabul qilganmi ko'rinishicha tolibon bu talablardan ayrimlarini qabul qilgan birinchisi shu odamlarni o'limiga sabab bo'lgan shaxs aniqlanib muhokamaga topshiriladi degan e, keyin bu mahalga olib borilgan kuchlar u yerdan chiqarilib o'rnida boshqa kuchlar yuborilishini aytganlar lekin ishonchli e, manbalarning aytishlaricha tolibonning bu javobi ularni qoniqtirmagan shunday e, bo'lsa ham tolibon bir shaklda buni shu ahamiyatini kamaytirishga harakat qilyapti bundan avvalroq tolibonning mahaldagi mas'ullari shu sakkiz e, nafar mahalliy odamlar habsga olindi deganga munosabat bildirdi aniq raqam yo'qligini aytdi keyin ba'zi bir manbalar bu sakkiz nafar tolibon tomonidan qiynoqlanganini ham aytgandi lekin tolibon buni rad etdi